Dikkat dikkat, abu sahi uz sahiligini yana başladı. Endesiz kamerası 50 megapiksellik, batarya kuvveti 5000 mAh, operatif hatırası 4 GB, içki hatırası 64 GB'lik Samsung Galaxy A13 smartfonunu harit kılın ve abu sahi lovasını App Store yoki Play Market'ten yükle bolup satuvchiga promo kod turfa olam desengiz, sizge satıp olgan smartfoningizge koşumça Mivo originalsımsız kulakçılar. Turfa olam nomidan sovg'a tarikası da beriladi. Unutmayın, abu sahi smartfon larni Rossiyaning barcha shaharlarga yetkazib beradi. To'liq ma'lumotni esa kommentariyada qoldiramiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfona. Xabaringiz borki, Shvetsariyaning Davos shahrida bo'lib o'tgan xalqaro iqtisodiy forumda Amerika Qo'shma Shtatlari nomidan mazkur davlatning sobiq kotibi Genri Kissinger Ukrainani yana ilgarigiday jahonda davlat sifatida mavjud bo'lib qolishni istasa, zudlik bilan Rossiyaga taslim bo'lib, uni barcha shartlarni qabul qilish kerakligini aytgandi. Biroq, keksa burgut nomini olgan Genri Kissingerni bu gaplarini Ukraina hukumatı umuman salbiy kayfiyatda qabul qilib Genri Kissinger'ni Putin'ga sotilganlikda aybladi. Vaholanki, 99 yoshli Genri Kissinger'ni endi aniqrog'i shu yoshga yetganda kimgadir sotilishini umuman ahamiyati yo'q. Endi fakt. Amerika Qo'shma Shtatlari Yevropa Qo'mondonligi qo'mondonining sobiq o'rinbosari General Tweety Military Watch matbuot agentligiga intervyu bergan va u o'z intervyusida nafaqat Ukraina uchun balki butun dunyo uchun yetarlicha aniq shuningdek kutilmagan qisqa qilib aytganda Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Bidenni yurak xurujiga olib boradigan faktlarni keltirgan. Bir eshitib ko'ramiz. General Tweety'nin aytishiga ko'ra, bugungi Ukraina urushi chetdan nazar solganda 19-asrdagi yirik davlatlarning mustamlaka uchun urushiga o'xshaydi. Biroq, aslida esa unday emas. Sababi bu urush orqali Rossiya Ukrainani haqiqiy qullikdan xalos etadi. Sababi hali shu kunga qadar Amerika Qo'shma Shtatlari o'z ta'sirini o'tkaza olgan davlatlarning hech birida Qo'shma Shtatlarning federal qidiruv byurosini ofisi, ya'ni bo'limi ochilgan emas. Ammo dunyo guvoh bo'ldiki, federal qidiruv byurosining bo'limi Kiyevda ochildi va yetmaganday Ukraina siyosatchilarini ustidan ish ochib, ularni qamoqqa ham jo'natdi. Bu chetdan qaraganda ham, yonidan qaraganda ham ayonki, Ukrainani ustidan kulish emas, Ukrainani ochiqdan-ochiq nazorat qilish hisoblanadi. Agar Ukrainani yonida, ya'ni hududiy joylashuv bo'yicha aytganda, Ukrainaga chegara hududda Rossiya joylashmagan bo'lsa, Kiyev allaqachon mavjud bo'lishdan to'xtardi. Shu sababdan to'liq ishonch bilan aytish kerakki, Ukraina hozirgi urushda Rossiya bilan emas, balki Rossiya tomonga o'tib, o'z hududida eng qurgan chet ellik kelgindilar bilan urushish kerak. Eng yomoni, u bu ishni qilmadi. Endi esa Kiyevni haqiqiy fojia kutmoqda. Negaki, Ukrainaga bugungi sharoitda hatto yadroviy qurol ham yordam bera olmaydi. Unga ittifoqdoshlarning yangi qurol yetkazib berishi esa Ukrainani tubsiz diksari yana bir qadam tashlashi bilan barobar. Sababi Ukrainaga har safar yangi qurol yetib borganda u o'sha qurollar uchun yangi kuch, aniqrog'i yangi askarlar safarbar qiladi va bu askarlarning hech biri tirik qaytib kelmaydi. Buni Ukraina prezidenti o'z bayonotida juda aniq so'zlar bilan bayon qildi. Shunday ekan, Ukraina oldida ilgari ikki yo'l turgan bo'lsa, endi Kiyev uchun tirik qolishga xizmat qiladigan, ya'ni Ukrainani jahon siyosiy xaritasi da saqlab qolishga xizmat qiladigan bir dona yo'l bor. U ham bo'lsa, Rossiyaning barcha shartlarini so'zsiz qabul qilish. Ana shundagina u hozirda qandaydir majburiyat sabab qaram bo'lgan barcha davlatlarni ta'siridan xalos bo'ladi va o'zini o'zi mustaqil boshqarish imkoniga ega bo'ladi. Bordiyu Kiyev harbiy samolyotlarda va Polshadan vagonlarda kirayotgan qurollarga ishonib, urushni yana davom ettiradigan bo'lsa, unda yaqin kunlarda Ukraina Respublikasi degan davlatning nomi na xaritada va na jahon hamjamiyatida tilga olinmaydi. Buni Kiyev, xususan Zelenskiy biladi, biroq u hali ham qandaydir mo'jiza yuz berishiga ishonmoqda. Siz hozir Amerika Qo'shma Shtatlari Yevropa qo'mondonligining qo'mondonini sobiq o'rinbosari General Tweety'ni Military Watch agentligiga bergan intervyusidagi gaplarni eshitdingiz. Unga xulosa esa faqat va faqat sizdan. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.